Ey Allohim. Nima bo'lsa ham xo'jayinimning ishlari tezroq hal bo'la qolsin. Olib kelgan pulimizni ishlatib qo'ysak, qiynalib qolamiz-ku. Aslida birga ketaylik deganlarida ko'nmay onamning uyida qolsam bo'lar ekan. Avval ishga joylashgach, so'ng chaqirsalar bunchalik qiynalmasmidik. Ovqatim pishib qoldi, hozircha choy ichib turing. Padarga la'nat. Bu korxona ham bo'lmadi. O'rtoqlarim, senga Toshkentda ish topilishi oson desa, yugurib kelaveribman. Dadajon, siz hammasi yaxshilikka. Toshkent sizni sinayapti. Qo'ysing shunaqa gaplaringni. Qizing ko'rinmaydi? Ha, maktabdan kelib charchagan bo'lsa kerak, uxlab qoluvdi. Yo'l-yo'l aka, yana bir tashkilotga uchrashgandim. Shu atrofda bo'lib turing, o'rin bo'shashi bilan yana chaqiramiz deyishdi. Ha, yaxshi-ku. Nimaga shuni oldinroq aytmaysiz? Mana ko'rasiz, ular sizni ishga chaqirishadi. Sen o'zing buni to'g'ri o'ylaysan. Ish topilmasdan yana shunaqa bir oy yursak ko'chada qolamiz-ku. Ayasi. Labay. Yig'layapsanmi? Yo'q, nega yig'layman? Shunchaki piyoz ko'zimni achitib yubordi. Aybga buyurmaysan. Hali qattiq gapirardim. O'zing ko'rib turibsan-ku. Asablarim joyida emas. Dadajon, sen nega uzr so'raysiz? Axir uzr so'raydigan hech narsa bo'lmadi-ku. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Shom bo'lib qopti. Men sevaram uyg'otib bo'lmasa. Shunaqa qiling. Ungacha ovqat ham tayyor bo'lib qoladi, xo'p. Assalomu alaykum. Akajon, uzr bezovta qildim. Aka, e'lon bo'yicha telefon qilyotgandim. Uyingizga odam qo'ydingizmi? Biz oilamiz bilan turmoqchi. Ha, qo'yib qo'ydingizmi? Ha. Rahmat sizga. Shahardan chekiradan. Oylik to'lovga boshqa arzonroq kvartira topishim kerak. Kullik men o'ylaganimdan qimmat tushar ekan. Agar bir oyga to'lov qilib qo'ysam, qolganiga xudo poshsho. Shu orada ish hal bo'lib qolar. Shubshayib, qishloqqa qaytgulik qilmasin ish qilib. Ko'tara qolsa bo'lardi endi. Xudoyim, o'zing mushkullarimiz oson qilgin. Ko'tar, ko'tar, ko'tar. Ko'tar. Alo. Assalomu alaykum. Kechirasiz, men e'lon bo'yicha telefon qilayotgandim. Uyingizga hali odam qo'yib qo'ymadingizmi mabodo? Yo'q, o'zi boyagini qo'ygandim. Bir-ikki odam qo'ng'iroq qildi, lekin sal ma'qul bo'lmay turibdi. Men ham shunga telefon qilayotgandim aka. Yaxshi-da. Mayli, kelisha olsak. Aka, shu desangiz, men yaqinda Toshkentga kelganman, ishga kiraman deb. Ishim unchalik o'xshamasdan surilib turibdi-da orqaga. Oilamga kvartira kerak edi. Shu keliningiz, bolalarim kelganmizda. Ishingiz hal bo'lmayotgan bo'lsa, kvartira puli kechikib qolmaydimi? Xudo xohlasa, hozircha pulim bor. Shu kunlarda ishga ham joylashib qolaman.
Agar sir bo'lmasa, o'z qayerliksiz? Menmi? Men Samarqandlikman, Samarqand viloyati. Yo, huzur bo'ldi-yu. Bitta joydan ekanmiz. Balki ijara haqini ham o'tib berar. Mana aka, uy yoqdimi sizga? Issiq suv ham bor, sovuq suv ham bor. Xullas, hamma sharoitlari bor. Sizga eng muhim bo'lgani bozor yaqin. Ha. Rahmat. Uy sharoiti zo'r ekan, pokiza ekan. Eng muhimi toza, chiroyli jihozlar bor. Ha, aytgandek. Avtobus bekati ham bir qadam. Shaharni xohlagan joyiga bemalol borib kelishingiz mumkin bo'ladi hozir. Uch xonali aka? Ha. Alo. Assalomu alaykum. Aka, kvartira bor deb e'lon qo'ygan ekansiz. Va alaykum assalom. Uzr aka, uy egalik bo'ldi. Shunaqa deng. Mayli. Agar aka fikringizdan qaytib qolsangiz, telefon qilarsiz. Shu nomerda bo'laman. Qanaqa odamsiz? Balkim kelisharmiz? Men labiz qilib qo'yganman. Hali ham qo'ng'iroq qilib boshimni qotirdingiz. Qanaqa tushunmaydigan odamsiz? Men labiz qilib qo'ydim, baraka top ko'r, yana qancha tushuntirish mumkin sizga? Bu kishi bilan bir joydan ekanmiz. Zemlakim ekan. Qanaqa qilib endi uni oldida belabiz bo'lishi mumkin? Baraka topkor kelishi bo'lganman, yana qanaqa tushuntiring sizga. Xullas, bo'ldi, boshqa qo'ng'iroq qilmang, xo'p. Sog' bo'ling. Buni gapini eshitdingizmi aka? Bular hamma narsani pulga olib bor taqiydi-ya. Lekin rostdan ham uyingiz ancha arzon ekan. Kecha uy qidirib internetga kirsam, uylarning narxlari juda oshib ketgan. Sizniki ularga nisbatan ancha qulay, arzon. Bizga mosdi. Yaki, agar maqsadimchi faqat pul ishlash bo'lganda, o'zim bilardim bu uyni necha uyga qo'yishni. Baraka toping, rahmat sizga. Shutsiz. Bu uy singlimni uyi. Otam Rossiyadan pul jo'natib turganlar. Xullas, singlimga shu uyni olib berganmiz. Shu yosh boshiga ankeligi kasal bo'lib qoldi. Shunga sal dori darmonga biriksin bo'lsin deb ijaraga odam qo'yapman. Chato bo'pti-yu, Alloh shifo bersin singlingizga. Ha, aytganingizgasan. Mayli aka, uni kelishib olsak. Xo'sh, aslida bir joyda odam ekanmiz. Shu uyni qog'ozbozliksiz ham berib qo'ysam bo'lardi, lekin tushunmovchilik bo'lmasin deyman-da. Ijara shartnomasini tuzib qo'ysak, ikkimizga ham yaxshi bo'lardi. Mayli, siz nima desangiz shu. Qarshilik yo'q. Demak, kelishdik. Unda ertaga bemalol oilangiz olib kelib ko'chib kelsangiz bo'ladi. Rahmat sizga. Xo'p. Bugun baxtliroq ketishim kerak. So, tushdan keyin sinimni operatsiyasi. Shu sinimdan xabar oling. Mushkullar oson bo'lsin aka.
aytganingiz kelsin. Ha, aytgandek aka kelishilgan pullarni olib keldingiz. Ha, olib kelganman. Hammasini olib kelganman. Sizga hozir 500 dollar beraman. 1 2 3 4 5. Okey, mana 1 oyligim bu. Ijara haqqim 1 oylik. Demak, bemalol kelib yashayveramiz ha, yer tarafdan. Ha, bemalol oylingiz olib kelib ko'chib keling. Shu desiz. Nima tsan kuna? Tinchlikmi? Aytishga xijolat bo'lyapman-da, aka. Nimaga xijolat bo'lasiz, ayting. Bir joyda odam bo'lsa, nima qilish kerak? Yana bu kamchiligi bormi, aka? Nima tsan kuna? Shu desiz. Keyingi oyni ham ijara haqqini bera olasizmi? Sizga aytdim-ku, sinimni operatsiya qildiryapmiz. Shunga ozmuncha dori ketadimi? Ha. Xarajatlari ko'p, xullas. Shunaqa demaysiz. Nimaga xijolat bo'lasiz? Chunki dori darmonligi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 1 2 3 4 5. Mani noto'g'ri tushunmayapsiz faqat. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, xijolat bo'lmang, qiziqsiz. Bizga shunchalik yaxshilik qilyapsiz-ku. Demak, 2 oylikni to'ladimi? 2 oy sizga tegmaydi. Bemalol mazza qilib yashashingiz mumkin. Rahmat sizga. Mushkulimizni oson qildingiz-ku. Rahmat. Siz ham mushkulimni oson qildingiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Unda ertaga o'zimiz kelaveramiz. Bemalol kelib, sizga qo'ng'iroq qilamiz kelishimizda. Xo'p. Sizga aytaman. Kalitni bering. Ha, kalit bering. Bitta kalit sizda, bittasi menda. Bo'ldi. Agar uyda nimadir tushunmaydigan holatlaringiz bo'lsa, qo'ng'iroq qiling. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Aynan. Xo'p bo'ladi. Pulni hammasini berib yuborganim chatoq bo'ldi-da. Hali ortiqchasini uyga tashlab qo'ysam bo'larkan. Na mayli. Shunday kunda qo'llasam, menga ham ijara haqqidan qarash turar. Men ham bittasini sozladim, aka. Ijara pulini olgach bilasizmi nima dedim? Nima dedi? Makler haqqini ham berasiz deb yana 70% ga xulatdim. Bala, oling. Men ham bittasini hisob opladim lekin. Kvartira qo'ydim. Pulini oldim. Singlim kasal, pul juda zarur debchi, keyingi oyga pulini ham oldim. A, boplabsiz aka, boplabsiz. Bu seni haqqing. O'zi odamlarga juda hayronsan-da. Shunchalik ham sodda bo'ladimi, ha? Bu senga qishlog'ingmi-da? Shunday katta shaharda o'zi bilmagan, tanimagan odamga innamay pul berib yuborishadi. O'zi men ham boru, har 15 minutda boshqa nomerlardan telefon qilib, rosa qiynadim-da siz aka. Ha. Kam, shu usulni juda yaxshi o'ylab topdingiz-da. Ha, to'g'ri. To'g'ri. Bechora o'lji uyi boshqa birovga berib qo'ymasin deb o'zi nima qilayotganini bilmaydi. Aka. Buni cho'g'i pastku. Kam. Men pul yig'sam, faqat sen uchun yig'yapman. Seni tezroq uylantirib, uyli joyli qilishim kerak-ku. To'g'rimi? Ha, mayli aka, mayli. Barakasini bersin ukam undan ko'ra. Mana o'zing ko'rib turibsan. Otamdan hech qanaqa umid yo'q. Ichdan boshqa hech narsaga yaramaydi. Endi ikkalamiz mushni bir joyga urib, seni tezroq uylantirib, uyli joyli qilmasak bo'lmaydi. O'zimiz harakat qilishimiz kerak. Aka, oldin uy olishimiz kerak emasmikin? Hammamiz bitta uyda siqilib o'tiraveramizmi? Olishga olish kerak, lekin shu zamonda uy olish o'zi osonmi ekan? Mayli, pulni yig'ib beraylik, bir gap bo'lar. Shunga harakat qilyapmiz-ku. To'g'ri. Buning uchunchi, ancha mehnat qilib, qanchadan qancha odamlarni uxlatishimiz kerak. Lekin hammasiga boru, otam aybdor.
o'sha qalang'i qasang'i o'rtoqlardan hech ajralmayapti-da, aka, ajralmayapti. Bundoq boshqalarning otasiga o'xshab, farzandlarining kelajagini o'ylamagan otam. Mayli, qo'yaver ukam. Hozir bir narsa desang, yana alamini o'sha aroqdan oladi. Sen qumorni tashlaganiga rahmat degan. Menga qara. Parvo qilma. Yaxshisi ishimizni davom ettirishimiz kerak. Yana 3-4 ta sodda odamni ishilsak, 1-2 yilda yig'adigan pulni bir pasda yig'ib olamiz. Hammayli. Siz nima desangiz shu aka. Meni aytganimni qil, kam bo'lmaysan. Xo'p bo'ladi. Ketdikmi? Ketdik. Dadasi, nima kech qoldingiz? Tinchlikmi, rosa xavotir oldim. Xavotir olmagan oyijonisi, hammasi joyida. Shu desang, yana 2 oy Toshkentda yashashimiz uchun kvartiramiz bor. Qanaqasiga, tekinmi? Tekin desang ham bo'laveradi. Arzongina ekan. Shu desang, 2 oylik pulni to'lab kelyapman. Agar ungacha ishim hal qilib, nasib bo'lsa oyligimiz ham chiqib qoladi. Juda yaxshi bo'pti-da. Endi uy egasi puli so'raydi deb yurak hovuchlab yurmasa ekamiz-da. Shunaqa desang ham bo'ladi, oyijonsi. Unda sen bularni olib qo'y. Bering. Yordam bering. Yo'q. Oling, dadajonsi. Osh bo'lsin. Olsa? Olin dadasi. Osh bo'lsin. Rahmat. Shirin akami kolbasa? O'zi kolbasani yoqtirmasdim. Lekin kolbasani buxonkaga qo'shmaysa juda mazali bo'ladi. Olaman hozir. Qatiq ichasizmi? Yo'q, ichmayman. Choy sovmasin, olin dadasi. Soat necha bo'ldi? Bilmadim. Uy egasiga telefon qilaychi. Ha, aytgan chiqilingchi. Apparat o'chirilgan. Yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Tushunmadim. Tinchlikmi? Hozir to'xtab turchi. Qaytadan telefon qilaychi. Nimagadir telefon o'chirilgan beryapti-ku. Hammas joydami dadasi? Ha, hammas joyida. Xavotir olmagan. Singlim operatsiya qilamiz degandi, shunga telefonni o'chirib qo'ygan bo'lsa kerak-da. Ha. Xudo mushkulini oson qilsin, ilohim. Aytgan ekansan. Oling. Uf, nimaga xayallab qoldilar-ya? Ha, dadasi, tinchlikmi, nima bo'ldi? Ichkarida hech narsa qolmadimi boshqa? Yo'q, hammasini oldim. Noinsof inson ekan. Bugun kuni shuna pul to'laysan deb turibdi. Voy, nomartey. O'zi qimmatga qo'ygani kammidi? Mana 3-4 so'm rozimisiz dedim, tinchib qoldi. Bunaqalardan Allohning o'zi asrasin, yuzini teskari qilsin. O'ziga ham shunaqa dedim. Yuzingni teskari qilsin desanlar. Mayli, dadasi, qo'y yuring. Xudo o'rnini to'ldirsin. Ketdik. Yur qizim. Hozirgi boradigan joyimiz unaqa emas. O'zimiz tomondan. Bunga o'xshagan 3-4 so'mga qarab qolgan joyi yo'q, pas emas. Telefonni ko'tardimi o'zi? Telefonni ko'tarmayapti, lekin ko'tarib qolar, telefoni o'chiq beryapti. Biz borib joylashib turaveramiz. Kaliti menda, o'zi bilan shunaqa kelishganman. Bo'ladimi? Unda yaxshi odam ekan. Ket. Yur. Yur qizim. Voy, yur qizim. Dadasi, charchamadingizmi? Yo'q, charchaganim yo'q. Dadajon, yana qancha qavat qoldi? Hozir 1 qavat qoldi. Hozir yetib keldik. Qizim o'zi. Oy. Yuraqqa qizim. Yuringlar. Mana, kelib qoldik.
Dadas, çarçamadınız mı? La çarçamadım. Hazır, hazır. Doktor, gel nefesleri sağlayayım. Ay, huzur keçiniz. Kep olayım. Şu bu sekereyim ha. Neye karar gel? Azı yüklen, op girem ben. Sumkaları, o zaman hemen sen cahileştirsin. Hop, avtobüsge otursam fazla taşkilatka onda itibar ama. Hop dedes, fakat gezlerini yakışı örgüt gitsiz buldu. Şunu sonra şey ağzına götürüp diyor. Peki şaraitleri zor, hatır ama. O zaman amele bir hakkı alırsın. O zaman ameleyim ben. Demek ki açılmıyordu bu. Kel zengle bakayım mı hayran? Şikayete kendini bağlı. İçtin mi? Ağız içtirdin mi? Yok dedesi. Ayağını yiyem. Zimlek. İçkerde misiniz? Zimlek. Ben kaçırmıyorum. Doğru geldi mi lan? Zimlek. Telefon kapı koruyun ki. Telefon tarmoqda mavjud emas deyapti. Demek pulni kecha bergansiz, to'g'rimi? Shunday kecha berdim. Lekin u kishi menga aytdi, uy o'zimniki, singlimning nomida degandi. Lekin bilasizmi, uyni egalaridan eshitganingizdek ular ham uyni bir kunga ijaraga olishgan ekan. Menga qarang, sizda ishonch hosil qilish uchun biron bir hujjat yoki biron bir hujjatdan nusxa bermaganmidi? Bergandi. Hozir. Qani? Mana. Mana shu tilxatni birga yozgandik. Aha. Xo'sh. Qarang. Tilxatni tasdiqlaydigan boshqa bir hujjat bermaganmidi? Masalan, pasport nusxa yoki uni seriyasi degandek. Yo'q, bermagan. Tushunarli. Lekin ismi Muhammadjon. Mana yozilgan. Qayerdan bilasiz? To'g'ri yozganini. Biz tomonda Muhammadjon ism ko'p. Xo'p, yaxshi. Hali ekspertiza hal qiladi. Ismi kim? O'zi asli qayerdan? Mana tanishib chiqib to'g'ri bo'lsa, pastiga qo'l qo'yasiz. Mana ruchka. Biz esa tezlik bilan qidiruvni boshlaymiz. O'rta boshliq. Dabiy. Agar bu yigit topilgandan keyin arizamni qaytib olsam bo'ladimi? Bo'ladi, lekin bu hech qanday anglashilmovchilik emas. Sizdan boshqa bir nechta kishilardan ham o'nlab ariza tushgan bizga. Bular menimcha o'zlariga deb 1-2 kunga uyni ijaraga olib, keyin uy o'zimniki deb o'nlab kishilarga pullaydi. Voy. Ish qilib topilarmikin? Harakat qilamiz. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, bular aka-uka bo'lishi kerak. Deyarli bir xil usul. Hozircha poytaxtni u boshidan bu boshiga qochsam topisha olmaydi deb o'ylayapti shekilli. Qaytgancha vaqtincha turishga joylar bormi? Nima desam ekan. Birinchi turgan ijarachimiz bilan ozroq ochilashib qolganmiz. Xo'p,
tushunarli. Hozir yigitlarga aytaman, sizlarga joy topishdi, yordamlashishadi. Rahmat. Rahmat. Keyin ma'lumotingiz arxitektor deb aytdingiz. Ha, shunday. Arxitektorman. Mana buni oling aka. Ana shu manzilga borib shu odamga uchrashasiz. Sizga ish topishda yordam beradilar. Meni tog'am bo'ladi. Mendan salom ayting. Rahmat sizga. O'rta boshliq bizdan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Qaytadi, qaytadi aka. Bu dunyoda hamma narsa qaytadi. Rahmat, yaxshi ishlang. Omon bo'ling. O'zimiz bog'lanamiz. Kelinoyi, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat sizga kattakon. Yur bolam. Shubhali odamlar ko'p yozadigan bo'lib qoldi. O'zlarcha qo'lga tushiramiz deyishyapti. Men kim bilan gaplashayotganimni juda yaxshi bilaman. Ular shohida yursa, siz bargida yurasiz-da, aka. Shunaqa. Ha, iloji bo'lsa, hududni tez-tez almashtirib turishimiz kerak. To'g'ri. Yana ozgina pul ishlaganimizdan keyin bu yerlardan quyonni surish kerak. Ya, aka, siz shunaqa deysiz-u. Biz ketsak, onamga jabr bo'ladi-da. Otam yana qiynaydimi deb qo'rqaman. O'zicha jon ketadi shu otamni hurmacha qiliqlari. Yana o'sha eski ulfatlarini topib qo'yganmiş. Otama. Mayli. Qo'yaver. Otamizni bo'lgani shu ekan. Menga qara. Endichi qarmoq. Shu qibray chirchiq tomonlarga tashlaymiz. Olmi? Aka, u yoqlarda kvartira arzonmi? Izimizga tushganlar bizni aynan shu kvartira qimmat joylardan izlashadi, tentak. Biroz orani sovutsak, yana qaytib kelib ishimizni qo'yaveramiz. Ha, tushunarli. Yomonsiz. Arzon kvartira izlagan laqmalar u shaharda ham topiladi. Alo. Assalomu alaykum. Qami Fozilman. Aka, ovozingiz yaxshi eshitilmayapti-da. Nima? Ha, Fozilman. Ha, aka. Rezyumi. Ha, aka, rezyumi hujjatlarni topshirib kelgandim. Nima? Ha? Boshliqlaringiz bilanmi? Ha. Bo'ldi. Rahmat sizga. Unda hozir 2 soatlarda o'tsam bo'ladimi? Aha, xo'p bo'ladi. Rahmat aka sizga. Rahmat. Xo'p. Tushunarli, xo'p bo'ladi. Xo'p. Men mana bu siz haqingizdagi ma'lumotlarni ko'rib chiqdim. Undan tashqari bizga namuna uchun bergan loyihalaringizni ham hammasini birma-bir tomosha qildim. Umuman olganda bizga ma'qul. Lekin hozir zamon boshqacha. Siz ozgina o'zingizni ustingizda ishlashingizga to'g'ri kelar ekan. Umuman olgandachi, biz bu haligi korxonamizga oz bo'lsa-da suyagi qotgan, katta tajribaga ega bo'lgan odamlarni ishga qabul qilardik. O'qishga o'zim shu sohaga qiziqqanim uchun kirgandim. To'g'risini aytsam, qishloqqa qaytib ketgandan keyin diplomim hech narsaga yaramay qoldi. Agar imkon bersangiz, ishonchingiz oqlardim. Hech xijolat bo'lmang. Ko'rinishingizdan qo'li qadoq, mehnatkash yigit ekanligingiz shunday ko'rinib turibdi. Rahmat. Aytgancha, bu haligi uchastka va jiyarim aytgandi, sizda haligi kvartira masalasi bo'yicha aldab ketgan odamlar nima bo'ldi? Bilmadim. Shundan keyin so'ramadim ham, qo'lim tegmadi. Ko'nglingizning kengligi. Mana shunaqangi sodda inson ekanligingiz menga yoqdi, uka.
Rahmat. Ertadan boshlab bemalol ishga chiqarishingiz mumkin. Rahmat sizga. Men yordamchilarimga aytib qo'yaman, jamoa bilan sizni tanishtirib chiqadi. Rahmat sizga. Albatta, ishonchingizni oqlayman, kamchiliklarim ustida ishlayman. Ay yashang. Yana bitta yarimta iltimoslar bo'ladigan bo'lsa, men har doim tayyorman. Ruxsatmi menga? Ha, bemalol. Rahmat. Xo'p. Yaxshilik. Xo'p. Hozir. Voy, dadajon, siz keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Siz kim bilan gaplashayotganingizni bilyapsizmi hozir? Hozircha yo'q. Oysa, meni tabriklasangiz bo'ladi. Nima bilan? Bugundan boshlab chet ellik hamkorlar bilan birga ishlaydigan katta bir qurilish firmasini arxitektoriga aylandim. Dadajonisi, men sizga ishonardim. Aytdim-ku sizga, Toshkent sizning imoningiz sinayapti dedim. Rahmat. Menga ishonch bildirganingiz uchun. Mana akam, bu seni haqqing. Mayli, men bu ham senga. Qolganlari esa bu yoqqa. Aka, shu oxirgi paytlar menga ancha nohaqlik qilmayapsizmi? Bu nima degani ekan? Qanaqa gap bu? Ha, shuncha harakat qilayotgan bo'lsam, faqat sen uchun harakat qilayman. Seni uylantirishim kerak. Uy olib berishim kerak. Ya menga uy olib berishingiz kerak emas. Men teng haqqimni so'rayapman. Tushunmadim. Tiling chiqib qoldimi? A? Nima qilishim kerak? O'zim mol. O'zim oldida haqqim bo'lmayapsiz. Indamay jim qarab turishim kerakmi? Ukamiz kap katta bola bo'lib qoldi-yu. A? Akasi bilan haq talashadigan darajaga yetibdi. Shunaqami? Ovozingizni ko'tarmay gapiring menga. Bu charchakagina. Toshkentga birinchi marta kelganing esingdan chiqib qoldimi? A? O'qishga kira olmading. A? Arzimagan pulligi ishlab yurding. Ani Oling, onam telefon qilyaptilar. Esingdan chiqib qoldimi? A? Senga kim ustozlik qildi? Senga bu ishlarni kim o'rgatdi? Oling, onam, onamga javob bering. Alo. Bolam. Ha, ona. Nimaga ko'tarmaysan, jon bola? Sho'rimiz qurib qoldi. Nima dedingiz? Nima? O'ylab gapiryapsizmi? Kesroq yetib kel. Ukang hali yosh. Qor umidimiz sendan. Ona nimalar deyapsiz? Bo'lish mumkin emas. Kesroq kelib bo'lgan jon bolam. Ha, tinchlikmi nimaga? Ey, gapirsangiz-chi nimaga? Otam. Otamiz otam qo'limizni qumorda yutqizib qo'yibdilar. Ana?